Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun ertalabdan sog'lig'imga yomon holat bo'ldi. Ya'ni burnimdan qon kela boshladi, тошнит qilib boshladi, ko'nglim aynib, судороги bosdi. Bu avariyadan keyin har doim bo'ladigan narsa, tanam titrab qoladi. Shuni davolash uchun ham Turkiyaga borishim kerak edi. Ну, lekin bu bo'lmadi, to'xtatolmadim o'zimni. Keyin biz больница ga keldik. Buni videolari ham bor hattoki. Hozir bundan keyin videolarni ko'rsataman. Больница ga keldik, ukollar oldim, назначение qildim, o'zimga keldim. Bu nimadan bo'ldi? Bu kechangi holatdan bo'ldi. Kechangi holat judayam og'ir menga ta'sir qildi, to'g'risi. O'zimga kelolmayapman hatto hozir ham. Bu holat qanaqa tushib qolganimni sizlar tushundinglar deb o'ylayman. Xo'p, men ertaga Turkiyaga uchib boraman, xavotir olmanglar. Hammasi zo'r, hammasi yaxshi bo'ladi. Jasmin opa bilan ko'rishaman, nasib sizlarga video olaman. Jasmin opa bilan ko'rishsam. Rahmat hammaga.